Hop azizler, assalamu alaykum. Hamma-hammaga hayırlı kun. Sizlerde hayırlı keç Özbekistan'da. Bizde saat 13:43-44. Yani bu 45'e kadar gitti. Hop, abitten keyingi vaqt. Biz hazır birgelikte kenjatoyimiz, yani 5-chi farzandimni maktabdan qaytishini birgalikda olamiz. Mana shu uyimizni oldidan shu maktabigacha mana hozir qo'ydim videoni, 1 minut bo'lmadi hali. Va birgalikda boramiz, kirib, birgalikda olib chiqib ketamiz. Qani kamerani pauza qilmayman, harakat qilaman tezroq. Chunki kamera uzayib ketmasa shuncha yaxshi. Ular o'zi 45 da ochadi. 45 da endi mashinada bo'lganim uchun men tezroq harakat qilishim mumkin. Hop. Ama şu yerde iki kişi geliyor yaptı, balkım sorak kurak gidelim mi? Özbekistan hakkında bilişer mi ki? Ben bir sorak kuramız. Mümkün sorak kuramız. Hello, how are you? Yeah. May I ask you a question? What? Did you hear ever about the country Uzbekistan? Yeah. Where are you from? I'm from Ireland. Ireland, yeah. How you pronounce the Uzbekistan? Uzbekistan. What you know about Uzbekistan? Because I want to launch to the YouTube. I just know the country. I don't know much about it. Oh, okay, you Irish? Yeah. Strange. So many people I ask, they don't know. I'm from Uzbekistan. That's why. You're from Uzbekistan? Yes. You have to learn it in geography. Yeah. Nice to meet you. Nice to meet you. Thank you. See. Yeah. Bye. Okay. Buradan soradik. Kızı bile yigiti yakın. Yigitiga qarab gapirdim, to'xtatdim yigitini va so'radim. Bilaman dedi, qayerdan sansam Irlandiyaliman dedi, Irishman dedi. Ya'ni u biz O'zbekistonlikman, O'zbekman degan singari. Va bilar ekan, ishlagan ekan, qattan bilgansan, qattan ishlagansam, endi maktablarda o'qiganmiz, O'zbekiston haqida ishlaganmiz. Men aytdim, qanday talaffuz qilasan? Talaffuz qilchi dedim. Men O'zbekistondanman dedim. Keyin rahmat deb qo'l berib qo'ydim. Mush qo'yamiz-ku qo'limizga. Yaxshi bola ekan, o'zi ham rabochi kiyimda ekan. Xo'p, mana biz birgalikda o'g'limni maktabdan olishni xo'sh kuzatamiz. Iloji bo'lsa kamerani qo'yish kerak bu yerlarda, ayniqsa bu soatda politsiyalar ko'p bo'ladi. Xo'p, politsiyani yutib ketish uchun kamerani qo'lda ushlamaslik kerak iloji boricha. Xo'p. Xudo xohlasa niyat qilganman, rosa probka paytida shaharning ichida yurish. Va qanday tezlik bilan qanday yorib chiqish yo'llarini o'rgatmoqchiman. Nasib qilsa. Hop. Bular Irlandiyada yo'l tor, mashina ko'p. Har bir insonda ikkitadan mashinasi bor, balki bittadan. Har bir oilada 3 kishi bo'lsa, 3 kishida mashinasi bor. Pastayanda mashina bilan yurishadi. Biz harakat qilamiz, videoni uzaytirmasdan o'g'limni, kenjatoyimni birgalikda olib chiqib ketishga. Hozir doroza ochilgan bo'lsa kerak, 45 da ochiladi va ota-onalar tapir-tapir kirib olib chiqib ketishadi bolalarini. Har farzandimiz barobar ertalab maktabga kechikkanlari bilan, lekin kechikpayt bu mashina odamlarni kuttirib o'tkazib olishga kutib turibdi, juda ham yaxshi. Mana o'zi olishibdi, qaytishyapti ota-onalar bolalarini. Xo'p, biz ham kiramiz, olamiz, birgalikda video qilamiz. Mana mashinalar orasida juda ehtiyot bo'lasizlar. Yosh bola yugurib chiqib qoladi ota-onasiga quloq solmasdan. Ko'proq mana yon tomon mashina oralariga ehtiyot bo'lib yurasizlar bunaqa paytida. Men o'zimni boshimdan ko'p o'tgan, bolalar chiqib qolgan shunaqa holatlar bo'ladi. Agar bolalarning rimini qadamagan bo'lsangiz, tormoz berganingizda otilib ketishadi oldiga, shunaqa holatlar bo'lgan. Bu yerda ani kirib olamiz, 45 o'zi olib qaytish kerak bolalarni. 47 pashti. Bunaqa paytida parkovkaga qo'yish o'ng tomon, chap tomon. Ilojini boricha parkovkaga qo'yish ham shart emas. Sal ozgina joy topsangiz qo'yib yugurib kirib chiqsangiz bo'ladi. Unaqa ko'p vaqt ketmaydi. 1 minut 2 minut vaqt ketadi olib ketishga. Mashinani o'chiramiz va birgalikda tushamiz, kiramiz, olamiz, chiqamiz. Garchi agar ruxsat berishmasa ham iloji yo'q, kameramiz yo'q. Mashina qulflandi.
Oldu tarafı da eşigi bor, ama bu taraftan yaxşı qilishgan. Bu şehir içi bo'lgan chu poytaxtning ichida shunaqa holatlar ko'p bo'ladi. Bilamiz bu yerde balki kimlagadir yoqmas bu hozir video. Ama şunda bo'lsa ham ilojimiz yo'q. Bu tomonda bor, bu tomonda boshqa gruppalar, bu tomonda boshqa gruppalar. No taking, ha? Okay. No. Ay, ruxsat yo'q aka kameraga. Sorry. Okay. No problem. Okay, it's a school. You can't. Okay, no problem. Amerika ruxsat yo'q ekan bu yerda. Shunaqa deyishdi, xo'p dedik, o'chirdik. Go'yoki o'zimizni xayolimizni o'chirdik, lekin o'chmadi kamera. Nima bo'ladi, olsak bir marta, yarim marta. Bolalarimizni o'zi uchun ham esdalik bo'lib qoladi-ku, chiqib ketishi, kirishi, boshqasi. Hayronman nima uchun bunday deyishdi. Ay, is it Jamal'dan sen? Evet, çok. Late. Ha, Jamal'dan Hop dedik. Hop dedik, ne deyimiz? Kamera uçmagan bo'lsa kerak, menimcha. Kech qoldik 2 minut. Shunda ham bu tarafga berib yuborishgan. Ota-onalar kutadigan tomonga berib yuborishibdi. Hop. Bizi harcandığımız bu yerge koyuştu. Ama ne diyeyim? Hey. Yok bu yerde. Do you need the office? No, they said this is Jamal Dean, the way to the front side. Oh yeah, just right here. Sorry. Hello. I'm here to collect Jamaldin. Jamaldin? Yeah. Oh, okay. I'll get him for you. Yeah, no worries at all. No, you're coming this way. No problem. Thanks, Phil. You're very welcome. Yeah. Hey, Matt, I'm going to get a cup of tea. Do you know what? I'm having a hot moment. I'm loving the heating vent back on. Full blast. I love it. Biz bilmedik nima uchun bunday ruxsat qilmayapti. Demak, bizni kameramiz zaps qilyapti ekan. Shundan olishga harakat qildik, oldik baribir. Ruxsat qilishmasa ham, shu bu yerda bolalarning doskasi ekan, yaxshi bolalar, yomon bolalar, nima qildi, nima qo'ydi. Bizning davrimizda yoshligimizda mushtum bo'lardi, mushtum chiqishardi yoshligimizda. Biz shundan bilamiz. Jamaldinni nega? Nega bu chelak qiyin bu? Jamaldinni olib ketdik. Hello, how are you? Is he in Doodleden? Has he gone to Doodleden? The after school? He doesn't know. I called for him. Well, I went to the room. They said wait the front to waiting for the parents. Okay, I'll call him. I'll call him. Okay. No problem. Jamaldin in Catherine's class. I call for him. How are you? I'm That's right. No worries at all. Oh, confusing. Bolalar uchun qo'l yuvish. Lekin ishlamayapti. Mikrofonda chaqiryapti. Are you okay? You're waiting for Jamal. Yeah, they were. Yeah, okay. Hi, Carla. How you doing? I just want. I'm going to get the forms back from Eve. So they're on to me, and she's going to drop them down. The consent signed for the
Vanessa. You're joking, she's away training today and tomorrow. Who is? Neve. She texted me and said she dropped them down today. Maybe she's up in the building. She might be in the building. Right. Because I texted her last week and I only got a reply yesterday. But I was reading, because I was one of the girls and I'm on this and she said, "Where's their forms? I've come back out." Jeepers, because I was away at a conference last week. No, they didn't, but I was at the conference, but I said, I'm texting her now. So I literally went down and I said, look, she could miss out in the place for a moment and whatever. I said, it takes, the problem is we have to get the original back and we have to post the original. We can't scan them in with us. I know. They have to be physically actual thing and they have to go through them and all the rest. And I said, and we won't get a date this side of Christmas at this rate. And the one was hoping to have it done, but I said, at this stage. So she texted me back and she said she dropped them down today. That's what she said. I got a message last night that she dropped them down today, but I haven't seen it. So I was wondering, had you heard that? Nothing. Heard. No, and we're looking at the look here on the fingers. Yeah, that's why. So we definitely need. Oh, we need it. Hi, how are you? Where are you off? We have no lift for Ashley today. Or he's coming down. Oh, thank you. A bit early. Oh, that's true. Okay. How are you? Good? You miss me? Where you was? Where you was? You was upstairs? The next day. You want to take your thing? You need a scooter? You didn't bring? Okay, 1 minute. I need to record you. We take the Cemal'dan. Cemal'dan is here. Biz bunu yok etip koyduk da, onu tepeye alıp geçişipti. Haliye koşumca ders kılışki ha. Cemal'dan'ın koşumca ders kılışki alıp geçişipti tepeye. Vay bana kence tayım. Benim aselim de bu. Aldı götürün, aldı ki. Aldı götürün. Ha, aldı tamamen ki. Özbeci neyem yer var aldı. Ola gireyim, maşinele iki tat bulayım hani. Oy, tohte. Tohte, ha, sekin. Aha, açık. Gel bakalım. Ben taza lap koyayım. Zaten oranın gizli. Gelin. Oturayım. Bana. Oturduyuz mu? Reymen'le kadar. Son gene için. Sizi kıdırıp videomuzu köpeyip gitti. Kaçı buldu ki video? Yenge başlatıştı mı? Ya ki eski mi? Kadar Reymen'le. Fette belta mı? Bir dakika. Timur'unu vereyim hangi? Ben özüm yardım koyarım. O da kanın için. Bir dakika. Bu kişinin tipi gelip geçişti. Bu vazifesi yardımlaşamız. Dip. 1 minute, 2 minute geçişkeniniz gibi tipi gelip geçişti. Gel bakalım. Ana. Özbekistan'ımızı kimlerdendir sorayımız, tanıtımız Özbekistan'ı dip. 2 minute geçiştik. Kararsız ki sizi yok ettik. Acayip de hayat. Mali katta bozuyam. Özlüğümüz ve ünitmayımız, Müslümanımız, Özbekimiz. Özbekistanlı. Ha? Little. Gel hakalın. Hop oladı. Öket miyimiz mi? Öket emiz. Demek ki öyde var, kant var. Hemen asla var. Ha? Ertege varımız ha, ya ki keçki payet varımız. Gelin sekin, kervalımız bir yerden. Bana sekin. Hoppa. Bana bu tarafta ya, school asası katta eşigi bu tarafta. Bana bu yerde asası eşigi. Maktaplarını. You want to go little? Why? Because. Little gibi arkamız because ekem. Because degen aşının için. Ne mi için? Aşın için. Ana şünge. What because? Ne mi aşın ge? Ha? Because I want to buy stuff. Narsa alamız mı? Ne mi narsa? Chocolate? Yeah.
We have a chocolate in home. Chocolate bark with. Ah, har diniki qop qolgan ma aytdilar. What I look like them. You take it? Yo, kattasi, ulusini yoqtirmasak hali, yo. I don't like that chocolate. Okay, then we come later on. Kechroq chiqamiz agar u yoqmasa, uni yoqtirmasak hamiz. Ha, endi erkalanmandi endi. Keling, ochaylim men. Hop, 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 zarda qilmang, bo'pti, bo'pti. Hop, etlar tashab qo'ymaganman. Uxlaganman. Ishdan charchab kelgan ekanman-a. Men asalimda Jamoldan mana. Zarda ham qiladi. Turdan ketsak bo'ladi, lekin biz turdan doim ketmaymiz. Ko'za kundamas kunida deydi, lekin aylanib kirib boramiz uyga. Sizlar mana bu Dublinning 7-ning aylanma yo'llari hisoblanadi. I want to go later. Hop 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 kechroq kiramiz, endi hozir emas. Hop, mana biz yetib keldik uyga. No, I want to go later. Hop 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 hop. Kechroq chiqamiz yoki ertalab chiqamiz? Shunga endi janjal qilish kerakmi? Sorry. Mana ekan. Voy, qizilga to'g'ri keldi degan ekan. To'xta. Majburimiz. To'xtash kerak. O'ng tomonga qaraymiz. Mashinalar yo'q bo'lsa, bosa beramiz. Mana, nihoyat. Nihoyat yetib keldik. Jamoldan to'xtaymiz.